Atiga 9 million so'm boshlang'ich to'lov bilan 2015-yilgi Best Matiz avtomobilimizni oylik to'lov 2 million so'mdan chiqyapti. Olsalaring oylar bo'lmasa o'zim olib boraman. Matiz holati yaxshi, ideal, 10% joyda kraska bor deyapti. 120 ming masofani bosib o'tgan, gazlari bor, holati zo'r. 4 ta yangi balonlar, saloniga e'tibor beramiz. Salonimiz holati ideal. Ko'rsatamiz. Akalar, shunday olib haydaydigan joyi kelaverasizlar, Mogodamiz hozir. Tanishtirib o'tsa, Guliston shahridagi Mogodamiz. Matizimiz holati zo'r. Olasiz, haydaysiz, magnitofonlari, hammasi elektronlik, hammasi cho'tka o'rtoqlar. 10% joyda kraskasi bor, gazlar qo'yilgan, holati zo'r. Bu Mogoda ko'rsatib qo'yasiz, Mogoni. Halol nasiyaga ham bemalol avtomobillarini taqdim etishar ekan, o'rtoqlar, keling. Nexia 3larni tanishtirib o'tamiz hozir. Nexia 3 boshlang'ich 30% bilan chiqyapti. Mana avtomobilimiz 2009-yilga 165 ming masofani bosib o'tgan, 10% joyda kraskasi bor o'rtoqlar. 27 million boshlang'ich to'lov bilan 27 million qaytarib o'taman. Boshlang'ich to'lov bilan ushbu Nexia 3imizni bemalol olib chiqib ketsalaring bo'ladi. Mogoga tashrif buyurib o'rtoqlar. Oylik to'lovi atiga gidetda 3 millionlar atrofida chiqadi. Bemalol kelaverasizlar. Salonni tanishtirib o'tamiz, keling. Poliklar tashab qo'yilgan, chiqollari bor, holati zo'r o'rtoqlar. Nexia 3imiz. Nexia 3 qidirib yurganlarga ushbu videoni jo'natib qo'yamiz. Guliston shahridamiz hozirgi kunda, Mogoda turibmiz. Gazlar qo'yilgan, holati zo'r o'rtoqlar. 165 ming masofani bosib o'tgan o'rtoqlar. Demak, davom etamiz. Spark ko'rsatamiz. Keling. Ushbu Spark avtomobilimizni ko'rsatamiz, tanishtirib o'tamiz, keling. Sparkimiz full variantda o'rtoqlar, ko'rinyapmanmi? Sparkimiz full variantda 2015-yilga holati ideal o'rtoqlar, ko'rishingiz mumkin. 131 ming masofani bosib o'tgan o'rtoqlar. 15% boshlang'ich to'lov bilan chiqib ketyapti o'rtoqlar. 15% boshlang'ich to'lov bilan 10,5 million so'm boshlang'ich to'lov bilan sizlarga oyiga o'rtacha 2 million 700, 2 million 800 lar atrofida so'm bilan chiqib ketadi. Yengil qilib beradi akalarimiz. Nomerlarni qoldiramiz. Mogo Gulistonga tashrif buyuraverasizlar. Manzil Guliston shahri, Yangi bozorga ketishda Nevrometdan o'tganda Asko do'konining yonida joylashgan. Spark, Nexia 3, Matiz avtomobillar qaysi biri kerak bo'lsa, takliflar ma'qul bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar, telefonlarni qoldirganmiz. Sog' bo'lasizlar.